رسول الله رسول الله رسول الله. هو موضوع كن صحابيا يعني صحابة بول دب نومنا رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئت بنا الأرواح إيمانا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، صحابلرنا تاريخ صحابلرنا إسلام جاء كرجندن كيجينج برنش بسكن قدملرة وأول جم مرحلة لرة تورس دا جبرت كندي. البتة أول جم مرحلة أدوتيك إن مهم بوجن مرحلة بو إخلاص. صحابيلردا بوجن إخلاص va ulardagi Alloh subhanahu va taologa bo'lgan xulusi niyatlari qanday ekanligi to'g'risida ba'zi bir hadislar va ba'zi bir tavjihatlarni aytib o'tdik. Shu Nasoiy rahimahulloh o'zlarining sahih to'plamlarida Abu Shaddad ibn al-Had radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis Arobiy qissasini aytib o'tgandik. Arobiy qissasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobiylari bizga ixlosni tarbiya beradi. Bu Arobiy Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzuriga taqsimot qilingan va o'ziga tegishli bo'lgan cho'rini olib kelib, men buning uchun iymon keltirmaganman, balki men Allohning yo'lida qatl qilinishlik uchun sizga ergashganman deb turib, ishora bilan mana bu yerimga sahm, ya'ni nayza kelib tegib shahid bo'lishligini orzu qilganman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, yaxshi, agar sadoqat bilan aytgan bo'lsang, Alloh taolo buni sadoqatingni ro'yobga chiqaradi dedida ikkinchi jangni kutishadi. Ikkinchi jangda ashablar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga haligi Arobiyni shahid bo'lgan holatda ko'tarib ketishadi va Allohning izni bilan ishora qilgan yeriga nayza kelib tekkan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ana o'sha sahobami? Ha, o'sha. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Allohga sadoqat qiluvdi, Alloh buni sadoqatini yolg'on qilmadi. Shahid bo'ldi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zini jubbasiga kafanladida janoza namozida o'qib duo qildi va duosida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, bu seni bir quling. Iymon keltirdi, hijrat qildi, jang qildi, shahid bo'ldi, men bunga shohidman deb duo qilar edi. Allohu akbar. Mana bu haqiqiy ixlos. Va o'tgan darsimizda ba'zi bir ixlosga tegishli bo'lgan hadislarni aytib o'tdik. Ixlos tushunchasi. Bizlardan ham kim biladiki, biror bir amali xolis bo'lib, ajal kelib, mana bu xolis bo'lgan amal poyonida vafot qilsa, mana bu xolis amal sababli ikki dunyo saodatini topishligini kim bilib o'tiribdi? Hech kim bilmaydi. Va hech kim bilmaydiki, inson qay holatda vafot qilishligi. Shuning uchun talab qilingan narsa ixlos va barcha holatlarda. Chunki bu Arobiy ham bilmas edi o'sha jangda shahid bo'lishligini. Keling, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu da ixlosini ko'raylik. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu islom keltirgandan keyin juda ham ko'plab mollarni sarflab qullarni ozod qilar edi. Otasi Abu Quhafa mushrik edi. Aytdiki, ey o'g'lim, agar sen shu qullarni ozod qilishlikda o'rniga qulmas, balki boshqa katta mansabli yoki bo'lmasam sharafli insonlarga shu pulingni sarflasang, seni himoya qilishardi. Qullar emas, boshqalarni qil. Qul bo'lmagan odamlarga sarfla. Seni himoya qiladi vaqtiki kelib deganda Abu Bakr radhiyallohu anhu da ixlosini qaring. Ey ota, men bu ishim bilan Allohni vajhini ko'zlayman. Abu Bakr radhiyallohu anhu ixlosni bizga ta'limini beradi. Allohu akbar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu da
haqida Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qildi. Va sayujannabuhal atqo. Alloh subhanahu va taolo Siddiqni eng taqvoli kishi dedi. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Va ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Illa ibtigha'a wajhi rabbihi al-a'la. Mana bu o'rni haqiqiy bizni nuqtamiz. Faqatgina Allohni oliy bo'lgan Rob taoloning vajhini ko'zlab turib nima molini infoq qilishligini Alloh subhanahu va taolo Abu Bakr Siddiq haqida nozil qildi. Bu haqiqiy ixlos. Allohni faqatgina vajhini ko'zlab qiladi dedi Alloh taolo. Ixlosni samarasi nima? Ixlosni mukofoti nima? Va la saufa yardo. Alloh tarafidan rozi bo'lishligi va Allohdan ham bu kishi rozi bo'lishligi. Bizlardan biror kishi aytishligi mumkin. Buni aytishlik oson, lekin qilishlik qiyin deyishligi mumkin. Men 100% bu kishining gapiga qo'shilaman. Haqiqatan shunday. Aytishlikka juda oson, lekin amal maydoniga kelganda juda ham qilish qiyin, ixlos. Tobiinlardan biri aytgan ekanki, menga eng qiyin bo'lgan amal niyatimni to'g'rilashlik bo'ldi. Ya'ni qalb amalidaqa qiyin narsani topolmadim deb bayon qilgan ekan. Lekin lozimki ixlos vujudga keltiradigan amallarni, qalbimizga ixlosni ekadigan, ixlosni o'tkazadigan amallarni qilishligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bandasiga zulm qiladigan zot emas. Zarracha zulm qilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bizga ashablarni qudva qildi, taqlid qiladigan kishilar qildi va bulardagi ixlos bor edi va bu ixlosga insonlar ergashishligi va bunday ixlos qilishligi mumkin. Alloh zulm qilmaydi. Qila olmaydigan ishni bandalarga yuklamaydi. Ixlosni ro'yobga chiqaradigan yo'l qaysi? Inson haqiqiy ixlosni paydo qiladigan narsa bir dona. Bitta kalima. Bu kalimani insonlar qadrini va bu kalimani haqiqiy ma'nosini tushunib qilsalar ixlos paydo bo'ladi. Bu kalima Alloh subhanahu va taoloni qudratini va Alloh subhanahu va taoloni qiymatini, Alloh taoloni buyukligini tam ma'noda aytganimizda Allohni haqqini ado qilishlik. Inson o'zini fikrida Allohni haqqi, Allohni azomati, Allohni qadrini to'la tushunib yetishlik haqiqiy ixlos kalimasidir. Allohni haqqini, Allohni qadrini haqiqiy ado qilishlik mana bu ixlos. Qaysiki musulmon haqiqiy Allohni qadrini, Allohni haqqini bilar ekan, tushunib yetar ekan, bu odamda ixlos vujudga keladi. Mana bu Alloh taoloni oyatlariga har bir kalimasiga diqqat bilan e'tibor beraylik. Va ma qadarulloha haqqo qadrihi. Alloh taoloni haqiqiy qadrini bilishmadi. Qadr qilishmadi. Haqiqiy Allohni haqqini berishmadi deb Alloh taolo bayon qiladi. Mana bu oyatda Allohni haqiqiy qudratini, Allohni haqiqiy haqqini azamatini, jalolatini bilmagan kishilar to'g'risida Alloh taolo bayon qiladi. Va Alloh taolo ba'zi bir qudratidan zikr qilib, "Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah." Yerni hammasi Alloh taoloning qo'liga, qabziga javob bo'ladi. "Was samawati matwiyatun bi yaminihi." Endi osmonlar bo'lsa Alloh taoloning o'ng qo'lida buklangan, ezilgan holatdadir. Mana Alloh taoloning haqiqiy qudratlaridan bir namuna. Insonda Alloh taologa nisbatan haybat, azomat, Alloh taoloning qudratini bilishlik, Alloh taoloning buyukligini, Alloh taoloning jalolatini, Alloh taoloning mutlaq koinotni tadabbur qiladigan buyuk zot ekanligini fikri bilan taammul qilib haqiqiy tushunadigan bo'lsa, bu odamda Allohdan boshqa narsalar uchun
ha inson bo'lsin, ha kim bo'lishidan qat'iy nazar, Allohdan boshqa qalbida hech bir narsaga o'rin qolmaydi. Chunki bu inson haqiqiy Allohni qadrini bilyapti va Allohni haqqini ado qilyapti. Allohni tom ma'noda aytganimizda Alloh deb tushunyapti. Mana bu insonning qalbida boshqa narsaga biror lahza moyillik bo'lmaydi, haqiqiy ixlos vujudga keladi. Bizlarda unday emas. Biz Alloh taoloning haqiqiy qadrini bermaymiz. Shuning uchun bizda ixlos tushunchasi va ixlos amaliy suratda ko'plab amallarimizda ko'rinmaydi. Alloh taolo oyatining davomida Subhanahu va taala amma yushrikun. Ixlos qilmagandan keyin, Alloh taoloning haqiqiy qadrini bilmagandan keyin nima keladi? Orqasidan shirk keladi. Ya'ni ixlosni teskarisi shirk bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo va ma qadarullaha haqqo qadrihi val ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyam va samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu va taala amma yushrikun. Ixlos bo'lmagandan keyin shirkni bayon qildi, ixlosni aksi haqiqiy shirkdir. Endi sahobalar mana bu qadrni, Allohning qadrini haqiqiy bilishdi. Shuning uchun bularda ixlos vujudga keldi. Abu Bakr va Arobiy shunga o'xshagan ba'zi bir qissalar aytib o'tildi. Sahoba ikromlarda haqiqiy mana bu narsa vujudga keldi. Sahoba ikromlarni huzurida eng katta ixlosni vujudga keltiradigan narsa fikran va nazaran aytadigan bo'lsak, bu Qur'oni Karim bo'ldi. Biz ham Qur'oni Karimni ochaylik. Tadabburan, nazaran oyatlarni o'qiylik. Va mana bu narsa haqiqiy Allohning qadrini, Allohni haqqini bizga ko'rsatib beradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ba'zi vaqtda kechada qiyomul layl o'qirdi. Va gohida bir kechada tamomiy bir oyatni takror qilib o'qirdi. Ya'ni bir kecha komil bir oyat bilan o'tardi. In tu'azzibhum fa innahum ibaduk va in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Agar ularni azoblasang, seni banding, xohlasang azoblaysan. Va in taghfir lahum, agar ularni kechirsang, sen hikmatli va aziz zotsan. Mana bu oyatni takror o'qirdi va ashablar ham shunday qilardi. Qur'oni Karimni oyatlarini tadabbur qilib o'qishlik ixlosni vujudga keltiradi va Allohni haqiqiy qadrini, haqqini berishlikka omil bo'la oladi. Agar Alloh taoloning oyatlarini tadabbur bilan o'qiydigan bo'lsangiz, Qur'oni Karimda Alloh taolo rizq beruvchi Alloh deyapti. Bandalarning qalbi Allohda qo'lida deyapti. Bandalarni sakanoti, yurish-turishi Allohning izni bilan bo'ladi deyapti. Biror bir narsa Allohning iznisiz bo'lmaydi deb oyatlar bayon qilib tursa, siz buni tadabbursiz o'qisangiz, albatta ixlos yuzga kelmaydi. Ammo tadabbur qilib o'qisangiz, hamma narsa Allohning qo'lida ekanligi, rizq ham, rif'at ham, oliy martaba ham, savob ham, gunoh ham, qalb ham Allohning qo'lida. Hamma narsa Alloh tarafidan bo'lishligini tadabbur bilan biladigan bo'lsangiz, sizda ixlos vujudga keladi. Va ashablarda fe'lan shu narsa sodir bo'lgan edi, shuning uchun ularda ixlos vujudga keldi. Masalan, mana bu oyatni o'qing. Wa lahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul 'alim. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم يير أسماندا كيچاي كندوزدا ياشايدىغان بار نرسا اللهنىكى وهو السميع العليم بو زات ايشتوچى و بيلوچى زاتتر ايتين محمد عليه السلام اندى شو زاتتان باشقاسىنى تەلەپ قىلامەن ھەممە نرسا بو زاتنى قولىدا بولغان زات Malik bo'lgan, biyadihil mulk, mulk qo'lida bo'lgan hamma narsani egasi bo'lgan zotdan boshqani talab qilaman. Alloh taolo hojat yo'q yeyishlikka. Lekin bandalarni taomlantiradi. Mana bu oyatlar haqiqiy insonni qalbiga agar tadabbur bilan, nazar bilan o'qsa, Allohni qadrini, Allohni azamatini, jalolatini ko'rsatib beradi va ayni vaqtda o'zida
ixlosni vujudga keltiradi. Sahobalarni birinchi iymondan keyin qo'ygan qadami bu ixlos. Va ixlosni vujudga keltirgan narsa bu Qur'onni o'zlarini hayotiga solishgan va dasturul amal qilgan. Va har bir Qur'on oyatida, har bir kalimasida to'xtalgan bu zotlar. Demak, biz ham qilsak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم أجر يردج هم درح قلم جاء أيلنسا يعني يردج جمي بارك درح قلم بولسا و دينجزلر هم سولر سياح كأيلنسا الله تعالى كلمة سنة يزب أداء قلال ميدلر الله تعالى كلمة سنة tugamaydi. Tasavvur qiling, yerdagi hamma daraxt. Endi bu daraxtni hech kim tasavvurga sig'dira olmaydi. Daraxtni qancha ko'p eling. Mayli, daraxtni qo'ying suv. Suvni ko'pligi hammaga ma'lum. Yerdagi nisbat quruqlik suvga nisbatan juda ham oz miqdorni tashkil qiladi. Suvlik yerga nisbatan quruqlikka nisbatan 2 barobar ko'p. Mana bu suvlik siyohga aylansa, daraxtlar qalamga aylansa, Allohni kalimasini yozib tugatolmaydi. Mana bu oyatlarda tadabbur qilgan inson Allohni azomatini biladi. Alloh taolo oyatni davom ettiradi. Ma xalqukum va la ba'thukum illa ka nafsin wahida. Inna Alloha sami'un basir. Sizlarni o'ldirib yana tiriltirilishlik, ya'ni bashariyatni, komil bashariyatni yaralishligi uni qayta tirilishligi bitta insonni yaralib qayta tirilishiga o'xshaydi. Shundek Allohga oson. Alloh subhanahu va taologa juda ham yengil ishdir. Chunki Alloh taolo sami' basir bo'lgan zotdir. Mana bu oyatlar chin inson tafakkur bilan o'qiydigan bo'lsa, albatta insonning qalbiga Allohni buyukligini, Allohning azamatini soladi. Alam tara anna Alloha yuliju al-layla fi-n-nahar va yuliju an-nahara fi-l-layl va sakhkhara ash-shamsa wal-qamar kullun yajri ila ajalin musamma va anna Alloha bima ta'malun khabir. Mana bu oyatlar Alloh taoloni bashariyatni yaratilishligi bir insonni yaratilishligi o'xshaydi. Va undan keyingi oyat Alloh taolo yer osmonni qanday tadabbur qilishligi, qanday yurg'azishligi, bundagi bor maxluqatlarni rizq berishligi va hamma maxluqatlar o'z ajaliga qarab yurishligi va o'z ajali kelganda poyon bo'lishligi va foniy bo'lishligi mana bu oyatlar tafakkurga juda ham zarur. Undan keyin ixlos zikr qilinyapti. Zalika bi anna Alloha huval haqq va anna ma yad'una min dunihi huval batil va anna Alloha huval aliyyul kabir. Mana bu yuqorida zikr qilingan hamma Alloh taologa bo'lgan xususiyatlar haqdir. Va annama yad'una min dunihi huval batil. Endi Alloh taolodan bu sifatlarni, bu ishlarni qodir bo'lgan zotdan boshqaga duo qilishlik, boshqaga iltijo qilib moyil bo'lishlik botildir deb Alloh taolo bayon qilyapti. Demak, inson nima uchun inson? Inson qanday holatda haqiqiy inson bo'ladi? Inson Rabbisini Rob ekanligini haqiqiy bilishlik bilan inson bo'ladi. Bo'lmasam inson nomlanmaydi. Aytib o'tdik, va laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal-an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Alloh taolo ko'p inson va jinlardan ko'plarini jahannamga tashlaydi. Bu inson jinlarda qalb bo'lgan, lekin bu qalb ishlamagan qalb. Ko'z bo'lgan, lekin bu ko'z ko'rmagan ko'z. Allohning oyatlarini ko'rmagan. Quloq bo'lgan, lekin eshitmagan. Bular haqiqiy Alloh taolo go'yoki hayvonlarga o'xshatyapti. Bular hayvonlar, balki hayvondan ham battarroq. Inson haqiqiy inson bo'lishligi
Rabbisini tanishlik bilan, Rabbisini Qur'onini tadabbur qilishlik bilan va tadabbur samarasi Allohni ta'zimi, qudratini bilishlik, undan keyin ixlos vujudga keltirishlik bilan bo'ladi. Bu Alloh subhanahu va taoloni Qur'oni Karimi. Bu birinchi omilki insonni qalbiga ixlosni kirgizadigan. Ikkinchisi va ayni ashoblarda ko'plab vujudga kelgan va ayni ashoblarda amaliy maydonda qo'llangan omil bu ko'rinib turgan koinot. Ko'z o'ngimizda bunyod bo'lgan poyoni yo'q, kengligini tasavvur qilib bo'lmaydigan koinot. Bu koinotni yaratuvchisi haqida o'ylashlik va bu yaratuvchisi haqida o'ylashdan oldin bu koinotni qanday yaralganligi haqida tafakkur qilib tadabbur qilishlik haqiqiy Allohning azamatini, Allohning qadrini bildiradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda la xalqus samawati wal ard akbaru min xalqin nas walakin aktharun nas la ya'lamun. Yer osmonni yaratilishligi bashariyat insonni yaratilishligidan kattaroq, muhimroq. Yer osmonni yaratilishligini oldida insonni yaratilishligi hech narsa bo'lmay qoladi. Lekin insonlarning ko'plari buni bilmaydi. Insonlarning ko'plari buni tafakkur qilmaydi. Bu koinotni kattaligi, bu koinotni qanday yaratilganligi, bu koinotni juda ham poyoni yo'q ekanligi. Tasavvur qiling, bir samolyot bo'lsa, bu samolyot bir lahzada, ya'ni bir soniyada 300 ming kilometr bosadi. Endi mana bu sekundiga 300 ming kilometr bosadigan samolyot bu koinotni aylanib chiqishligiga 1 million yil kerak bo'ladi. Allohu akbar. Mana bu koinotni yaratgan zot Alloh subhanahu va taolodir. Mana bu koinot haqida tafakkur qilgan inson Allohni ham tafakkur qiladi va Allohga nisbatan azamati, jalolati, qudrati yuqori bo'ladi. Yerni quyoshga bo'lgan masofasi, yerdan quyoshgacha bo'lgan o'rtasidagi masofa qancha? 150 million kilometr quyosh yerga nisbatan uzoqlikda turadi. Endi mana bu quyosh atrofida yer bir soatiga 1300 kilometr bosadi. Ya'ni quyosh atrofida yer soatiga 1300 kilometr masofani bosib o'tadi. 1600 kilometr soatiga aylanadi. شباب الحق فانطلقوا من المحراب فرسانا وبالإسلام فامتثلوا هدى المختار عنوانا وسيروا بشروا الدنيا بأن الفجر قد بانا وسيروا بشروا الدنيا أن الفجر قد بانا أن Ertalabki eshittirishlarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taoladan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. وخلانا وأترعنا متى ضمئت بنا الأرواح إيمانا